onlayn muloqot joylarda ta'lim muassasalarida yurib sinf xonalarida kirib yoshlar bilan muloqot qilayotganingiz haqida xabarimiz bor. Aytingchi, o'rganish jarayonida yoshlarning dunyoqarashi, ta'lim sifati va chekka hududlarda yaratilgan sharoitlar sizni qoniqtiradimi? Dilnoza Karimova. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, mana joylarda yurganda bolalar bilan muloqot qilgan paytda, ayniqsa sinflarga kirib, men ko'p tanqidga uchrayapman. Men ijtimoiy tarmoqlarda ko'p fikrlar aytibdiki, darsni buzish. Bizga mana shu tanaffusga yaqin bo'lgan paytlarida 5 minut o'sha o'qituvchilardan ruxsat so'rab yoshlar bilan suhbat qilyapmiz. Ochig'ini aytsak, bugungi kunda ta'lim sifatini yaxshilash uchun juda katta ishlar qilishimiz kerak. Juda ham katta ishlar qilishimiz kerak. Bu yerda birinchi navbatda yoshlar ittifoqini ham aybi yo'q emas deb aytaman, chunki yoshlar ittifoqi ham har bitta yoshni manfaatini ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan himoya qilar ekan, ta'lim sifati birinchi navbatda yoshlarni ma'naviy himoyasi degan masala. Chunki u bilim olishi, uni dunyoqarashini o'zgarishida bu yerda juda katta ishlar qilinyapti, lekin qilishimiz kerak bo'ladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Mana shu masala bo'yicha biz barcha Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar bilan birgalikda video selektor o'tkazdik, bu masalani kelishib oldik.